Assalomu alaykum Norvegiyadagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarim. Sizlarni 11-oyning 13-kunidagi dunyoviy Sharq Turkistonniki mustaqillikni tabriklash, xotirlash va Sharq Turkiston xalqininki mustaqillik bo'lgan irodasini qaytadan dunyoga tunutish, ifodalash va Sharq Turkistondagi zulmni to'xtatish uchun Amerika hukumatidan yordam talab qilib, tinchlik namoyishimizga ovoz qo'shishinglarni va birlikda harakat qilishinglarni talab qilaman. Bu biz uchun nihoyat muhim bir namoyish, tinchlik namoyish, chunki biz Sharq Turkiston xalqi mustaqillik bo'lgan irodamizni ifodalaymiz va vatanimiz Sharq Turkiston ekanligini ifodalaymiz va bizningki milliy mavjudligimizni faqat mustaqil bo'lsaqlam, mustaqil davlatimizni asli keltirgan va amonlam saqlay oladiganligimizni dunyoga bildiramiz va mustaqillik Sharq Turkiston Cumhuriyetini qaytadan qurib chiqish yo'lida, asli keltirish yo'lida birinchi bir cho'ng bosqich bo'ladi. Shuning uchun buningga sizlarniki ovoz qo'shishinglarni va birlikda harakat qilishinglarni talab qilaman. Rahmat. 100 ming kishilik namoyish, 100 ming kishilik qo'shin, 100 ming kishilik namoyish, 100 ming kishilik askar.